Zo'r tovar. Qidiramiz, topamiz. Topdim-ku. Qo'limdagi bu mini tikuv mashinasi videoda ko'rganingizdek juda ham ajoyib ishlar ekan. Hattoki batareyka orqali ham ishlar ekan. Kabel, ip va qo'shimcha igna bilan jihozlangan ekan. Qani, sinab ko'ramiz. Sinov uchun sevimli futbolkamdan foydalanaman. Qani, boshladik. Ay. Tikuvchi emasman, lekin amalladik. Menga yoqdi. Bu yog'igacha faqat. Zo'r. Tikuvchilik bilan ko'proq ayollar shug'ullangani uchun bu apparatimizni balini ayol kishidan so'rab ko'ramiz. Qani, ketdik. Injener opa, mana ko'raylik, qalay tikibdi apparatimiz. Строчка хорошая. Нормально, да? Да, вот, смотри. Все четко. Mana ko'rib turibsizlar. Bu apparatimizga necha ball qo'yasiz? На пятерочку.